Butun tana bo'ylab ming dardga davo Xitoy tabobati Kinoki samarali yopishtirgich davolovchi ta'sirga ega ichki organlar faoliyatini tartibga soladi. Teridagi muammolar bilan kurashadi. Organizmdan toksinlarni kamaytiradi va yo'q qiladi. Bel oyoqdagi og'riqlarni yo'q qiladi. Buyurtma berish uchun WhatsApp'dan yozing. Prokuror Nomatalo Yo'ldoshev oldilarga yillar boramiz. Kirgan taqdirimiz ham mandan ketguncha egasiga yetguncha yana qaytarib aytvoman. Tuman, shahar, viloyat ko'rib chiqmagandan norozi bo'lib bitta fuqaro boradi respublikaga. Ular nima qilishadi? Koptodi. O'zbekiston bitta stadion bo'lsa, rahbarlar o'rtada futbol o'ynaydigan o'yinchilar. A kopto xalq. Bironta mart topilmayaptiki, koptoni varatiga bitta urib gol deb baqiradigan. Koptoni faqat chiqarib yuborishibdi, yoqa bu yoqqa. Qo'llardan kelgani qamash. Qo'llardan kelgani faqat shu bo'yapti. Uch oy bo'ldi qamalib chiqqaniga bir inson nima qilsan deyotgan yo'q. Men hozir jinoyat qilib qo'ysam-chi, yugurib kelib qamashadi. Jinoyat qamasana. Hozir prямой efir qilganim uchun mana borib qamashadi. Qo'lligidan va shu kelyapti. Aba xolanki 3 oydan beri nima qilsan san? Bir yomon yo'lga kirib ketmadingmi? Yo bir yomon ish qilib qo'ymadingmi? Ayol kishisan, yolg'izsan, nimadir bo'lmadimi? Nima ish bilan bandsiz? Ovqat topaman yo bir ish qilaman deb bir noto'g'ri ish qilib qo'ymayapsizmi deydigan bir inson yo'q. Lekin men prямой efir qilganim uchun men sizlarga javob beraman. Ertaga butun eshalon bitta rota ko'chib keladi viloyatdan boshlab tumangacha. Nega Shavkat Miromonovich? Nega? O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman, pasportim bor. Shu yurtda tug'ilib, shu yurtda o'sib, shu yurt uchun ishlab keldim. Shu xalq uchun halol mehnat qildim. Aybim shu bo'yapti. To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Pravda glaza ko'lit. Mani kimdir tanqid qilsa, misol, mani aybim etsa, men hurmat qilaman shu insonni. To'g'ri, gohida jahlim chiqar, nimaga unaqa emas, bunaqa emas, lekin o'ylab ko'raman. E, to'g'ri aytibdi, men butun men xato qilgan ekanman. Shuni to'g'rilashga harakat qilaman. Nega rahbarlar to'g'rilashga harakat qilishmaydi? Tanqid qilsang, to'g'ri gapni aytsang, sirrazi shaytonlab butun tanishini oyoqqa turg'izib bitta insonni yo'q qilishga harakat qilishadi. Davlat xavfsizligi Toshkent viloyat bo'limi. Mandan boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi sizlarni? Men sizlarga necha marta borganman eshigidan tegiga. Yangiyo'lda xodimlar mana shunaqa noqonuniy xatti-harakat qilyapti deb. Necha marta bordim? Nima chora ko'rdinglar? Menga nisbatan chora ko'ryapsizlar. Maqsadingiz mendan o'ch olish. Nima qilyapsizlar? Hozir mana Yangiyo'l tuman hokimligiga keldim. Kecha kechqurun post qo'ydim, svetim uchuvchidan eski uchuvchiga o'rni qolib ketgan. O'sha yerdan o't chiqib ketib. Endi birovni uyda yashagandan keyin qo'rqar ekansan-da, o'zi zo'rg'a yuraman. Portlatib yuborsam ertaga o'zim qolib, dom ko'p qavatli uy, boshqalarni ham jabr qilib qo'ymay deb shaytonlab qo'rqib elektrosetga telefon qildim. Alloh rozi bo'lsin shu odamdan. Abdumalikka sirozi odam yubordilar, qilib ketishdi-da. Ertasi kuni yana shu holat bo'ldi. Yana telefon qilsam, shunaqa alam qildi. Aybim hozir ishsiz uyda o'tiraman, qo'limda pulim yo'q. O'zimni o'tgani o'zim bilmayman. Uni men birovga aytib, menga insonlar rahmi kelsin, boshqaga Alloh rahmi kelsin menga. Alloh meni bandam desin. De, nima emish? Nima obarsam ichasi, qanyak ichasmi, nima ichasi, nima obaring? Alloh alam, shunaqa alam qildi. Halol yashab, to'g'ri yo'lda yuray. Xalqqa xizmat qilay. Shu davlatga azgina bo'lsa ham foydam tegsin desam, obarib qamashyapti. O'zim chalg'itib, bir nimalar qilib, odamlar bilan ham suhbat bo'lay deb rasm-pasim qo'ysam, endi qanyak ichasmi, boshqa qilasmi? Qiynalyapti degani bu degani oyoq osti qilib tashlash degani emas. Baraka topkurlar. Men ijtimoiy tarmoqda chiqib gapirsam, faqat prezidentga murojaat qilaman. Boshqa hech narsa yo'qmi deydi maqsadim. Boshqa umuman maqsad faqat prezidentga yetib borsa-yu, hech bo'lmasa bir 10% bo'lsa ham o'zgarish bo'lsa, men singari xalqqa ham foyda bo'ladi degan maqsad. Internetga chiqmay gapirganim bu bilmadim kim qanaqa tushunyapti, lekin ichim og'ridi. Shu yoshimgacha halol yashashga, faqat halol bo'lishga harakat qildim. Allohga behisob shukr hozir ham. Assalomu alaykum. Xullas shunaqa ko'chada edim. Qizlarga ketib qolsak, kim o'tirishni xohlaysiz? Ish boshlaysiz. Ochib qo'yaveray. Xullas shunaqa. Haqiqat uchun kurashib oxiri bular bo'ldi. Endi hozir Yangi tuman hokimligiga kelsam, hamma joyda faqat selfi tushib, lekin asosiy xalq ko'chada qolib ketgan.
Представляем вашему вниманию пластыри Киноки. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Киноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Киноки прямо сейчас.